Kamlarini yetqazaman deb, yangi solgan uyni bitqazaman deb, o'g'il o'ylab qizim uzataman deb, halol mehnat qilib rizqin terganlar, omon bo'ling, olis yurtda yurganlar. Oson emas yemoq musofir nonin, Xudoga omonat qo'yar har jonin, qo'msaydi tug'ilib o'sgan makonin, qancha qishloq, qancha shahar ko'rganlar, omon bo'ling, olis yurtda yurganlar. Bitmez sira dunyoning ishi, Ezarga ro'zg'or tashvishi. Tilingiz uchida aytmoqlik oson, chet elga chiqsangiz balki bilarsiz. Sal boyib ketsa gar qilarsiz gumon, musofir dardini qaydan bilarsiz? Oson deb o'ylaysiz ularning ishin, ortidan turli xil ig'vo qilarsiz. Zahmatda o'tkazar bahoru qishin, musofir dardini qaydan bilarsiz? Qora ish, og'ir yuk, yelkamda toshlar, sog'inchdan ko'zlarimda yoshlar. Onamning duosi kuch berar menga, shu pullar yetib borsin deya. Musofirman ammo egilmas boshim, oilam baxti mening quyoshim.